Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi video roligim aynan Zamiyakul qushlar oilasiga mansub bo'lgan Zenze guli haqida bo'ladi. Bugun sizlar bilan yana bir marta bilganlarimni bo'llashaman. Yana bir marta deganimni sababi, oldin ham bu gullar haqida ko'plab ma'lumotlar berganman. Shunga qaramasdan Telegram kanalimizda va YouTube kanalimizda eng ko'p uchraydigan savollar aynan mana shu Zenze yoki bo'lmasa Zamiyakul qush gullariga mansub savollar hisoblanadi. Bugun sizlarni hamma savollaringizga javob bo'ladigan videorolik tayyorlayman degan umidda boshlab olaman. Gullarimizni bugun uxodi haqida, ya'ni qanaqa sharoitda o'stirish kerak, qanaqa vaqtda suv berish kerak, qanaqa udabreniyalar berish kerak, qanday ko'paytiriladi, hamma-hammasi haqida batafsil bilganlarimni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Birinchi o'rinda sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan gulim bu ko'paytirilishi haqida bo'ladi va bu Zenze gulimizni bo'lish yo'li bilan ko'paytirilishi. Bir necha usulda ko'paytirish mumkin. Bulardan eng birinchisi tomirini bo'lish yo'li bilan. Buni bir hafta bo'ldi ikki bo'lganimga. Afsuski, bu jarayonni ko'rsatmagan ekanman, afsuslanib qoldim, lekin kartoshkasini tomirini bo'lganimni oldingi videoroliklarimda ham ko'rsatganman. Bemalol kirib ko'rishlaringiz mumkin. Xuddi shunday qilib bo'lib oldim. Va bir haftadan beri umuman suv bermadim. Hozir mana bu namlikni ko'rishingiz mumkin. Mana bu stakanda namlik oshib ketgan ekan, tagida suv yig'ilib qolgan ekan. O'shani suvini bu yerga ozginagina quyib qo'ydim. Qarang, bir hafta suv bermaganimni sababi buni tanasida yarasi bor, ya'ni kartoshkasini bo'lganimda kesganman. Tomirlari kesilgan va o'sha kesgan joyimga aktiverinni o'g'il tabletkani maydalab, unday qilib maydalab, yaxshilab sepib, bir kunga quritib qo'yib, keyin ekkanman. Va mana shu yarasi yaxshi qurishi uchun bir haftadan beri suv quyganim yo'q. 2-3 kundan keyin suv quyishni boshlayman. O'sha tanasidagi yarasi yaxshilab qurib olguncha kutdim. Chanqab turgani bilinib turibdi, tanasida mana burishishlar paydo bo'lib boshladi. Buni zarari yo'q. Hozir agar suv berib qo'yadigan bo'lsam, o'sha yarasiga nam tegib, suv tegib, yana chirishda davom etib ketishi mumkin. O'shaning uchun eng yaxshi usuli chanqatibroq suv berganimiz. Bu birinchi usulimiz edi, bo'lish yo'li bilan ko'paytirilishi. Ikkinchi usuli shunchaki barglarini kesib olib, oddiy tuproqqa ekib qo'yasiz. Yengil universal tuproqqa va bir oydan keyin kartoshka paydo bo'ladi. Mana bunaqa tanasini ham tashlab yubormaysiz. Mana men tanasini ham ekib qo'yganman. Bularni qarang, 30-aprelda 24 yil uje ekkanimga 3-4 kun bo'lib qoldi. Bugun 2-may, 3 kun bo'pti. 3 kun oldin ekilgan bular. Mana shunaqa holatda ekkanman va yorug' joyga, lampani tagiga qo'yib qo'yaman. Hech ham teplichka qilib ekib ko'rmaganman va hech qanaqa karnivenlardan ham foydalanmaganman. Hech narsasiz prosta kesib oldim va ekib qo'ydim tuproqqa. Bir oydan keyin yaxshi natija bo'ladi. Bu bargidan ko'paytirilishi bo'ladi, mana bu tanasidan ko'paytirilgani bo'ladi. Tanasini ham tashlab yubormaslik kerak. Tanasini ham har doim ekib qo'yaman. Ba'zi hollarda bitta ikkitasi chirib ketishi mumkin, bo'lmasam har doim ular ham kartoshka beradi. Mana buni hozir sizlarga ochib ko'rsataman. Bu oldinroq ekilgan tanasi. Mana shu idishimizga ochib ko'rsataman. Endi aytgan gapimni isbot dalili bo'lishi uchun ochib ko'rsatyapman. Bo'lmasa men unaqa bezovta qilmayman ekkan gullarimni. Mana. Tagidan kartoshka chiqqan, yonidan detka berishni ham boshlabdi. Tanasini ham tashlab yubormang. Ekib qo'ysangiz, chanqatib suv berib turasiz. Mana shunaqa kartoshka paydo qiladi, yonidan detkachalar chiqadi. Buni joyida qilib ekib qo'yamiz hozir. Hozircha turib tursin, keyinroq ekib qo'yaman. Va mana bu esa chatishtirish yo'li bilan ko'paytirganman. Bir necha usullardan foydalanib kelaman. Bu yerda qora ravin, chorni ravin, ya'ni qora zamiyakulkus bilan zenzeni aralashtirib, chatishtirib ekkanman. Bu yerda qarang, tanasi qora, barglari yashil.
Bitta shoxida zamyakulks yashil sorti chiqqan, lekin tanasi qora. Bitta shoxida esa zenze chiqqan. Bu hammasi bitta kartoshkadan chiqqan, mana qarang. Bitta kartoshkadan chiqqan. Bittasi bargi bunaqa, bittasini bargi bunaqa jingalak. Buni chatishtirish yo'li bilan ko'paytirganman, ya'ni mana ikkita bargni bir-biriga chatishtirganman. Buni ham video roligi bor, bemalol kanalimga kirib ko'rishlaringiz mumkin, o'rgatganman. 100% natija bilan har doim chiqib kelaman. Xudoga shukur. Mana bu zenzi, mana bu esa varigatni zamyakulkus. Mana bu esa bularni bolachasi chiqib kelyapti. Buni 29-oktyabrda ekkan ekanman. Mana shunaqa chiqib kelgan. Mana bu esa уже полный деткача берген. Мен бу экип алган барикчаларым қорайып, саргайып, жоқолып кетеді. Мана бу жерде ҳам 2та. Биттаси варигатни, биттаси зензи. Мана битта зензиямиз чиққан. Мана бу жоқдан ikkinchisi chiqyapti. Nima bo'lib chiqadi bilmaymiz hozircha. Mana shunaqa natija bergan. Ya'ni buni chatishtirish yo'li bilan ko'paytirganman. Mana bu ham oddiy bargidan ko'paytirilgan. Buni tagida o'sha kartoshkasi bor. Ancha bo'ldi ekib olganimga buni. Buni ham kartoshkasi bor. Hozir buni ham ko'rsataman. Hamma sharoitda, har xil usulda ko'paytirib ko'rsangiz bo'ladi. Oddiy tuproqqa ekilgan, universal tuproqqa. Hozir. Hammasi yaxshi natija beradi. Mana buni kartoshkasi. Kattagina kartoshkasi bor. Oddiy bargidan mana shunaqa chiroyli kartoshka paydo bo'ladi va ko'rib turganingizdek shunaqa zenzichalarga ega bo'lasiz. Mana shu ham xuddi shunaqa chatishtirilgan. Mana shundaqa ikkitagina barikchadan paydo bo'lgan mana shu gulim. Endi bugun sizlarga yana bitta narsani ko'rsatmoqchiman. Buni mana 30-aprelda ekib oldik. Hozir sizlar bilan mana shunaqa yana bitta zenze gulimizni bargini kesib olganman, shoxini va bularni ham ko'paytirish yo'lini ko'rsataman. Birinchi o'rinda mana shunday qilib barikchalarni kesib olamiz, tanasidan ajratib olamiz. Mana. O'tkir pichoqdan foydalanishingiz kerak. Bunaqasiga kessangiz ham bo'ladi. Lekin menga mamnaqasiga kesish qulayroq. Zenze gulim juda ham katta bo'lib ketyapti. Juda-juda ko'p shoxchalar beryapti, juda tez o'syapti. Buni sababi udobrenyalarni to'g'ri tanlashda. Hozir udobrenyalar haqida ham aytib o'taman. Bugun ko'pgina ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Bu gulimni mana shu shoxlarni kesib olishimni sababi bugun o'zim uchun solishtiruv o'tkazmoqchiman. Ya'ni har doim gullarimni shunchaki oddiy tuproqqa, universal tuproqqa hech vaqosiz ekkanman. Bugun esa bularni karniven bilan ekib ko'rmoqchiman. Qani qanaqa usulda ko'proq, yaxshiroq natijaga erishamiz. Har doimgidek tanasini tashlab yubormaymiz. Tanasini ham bir nechta bo'laklarga bo'lib olaman. To'rtta bo'lakka bo'lib oldim. Bulardan hammasi ko'klamasligi mumkin. Ko'pincha mana shu yuqoridagi qismlari nima bo'ladi? Nima deydi? Chirib qoladi. Ko'pincha. O'g'lim yonimga kelib ketdi va xayolim buzildi ozgina. Demak, bu barikchalarimizni olamiz. Bitta idishga karnivin o'g'il tabletka bilan aralashtirib qo'yganman. Shuning uchun rangi boshqacharoq rangda. Mana ozgina karnivin sovib oldim. Mana shu karnivinga botirib, gullarimizni ekib ko'ramiz hozir. Demak, bizga kerak bo'ladi mana shunaqa stakanchalarga oddiy universal tuprog'imni sovib olganman. Bu yerda 2 qavat stakan qo'yganman. Bunga ham e'tibor berib savol berganlar bor. Nima uchun 2 stakan qo'ygansiz deb. Mana buni tagi teshik. Suv quyganimda
turgan joyi rasvo bo'lib qolmasligi uchun mana shu teshik emas stakanni qo'yganman. Shunga yig'iladi, to'kib tashlayman xuddi. Mana shunday bo'ldi. Mana sug'organman. Suvi bunga yig'iladi. Keyin to'kib tashlayveraman. Shuning uchun shunaqa ikki qavat qilib ishlataman. Buni hech qanaqa siri yo'q. Mana shunday qilib joylashtirib olamiz. Barakchalarimizni pastga qo'ysak ham bo'ladi. Joyimiz toza. Mana bu oddiy suvimiz. Sizlarga yaxshiroq ko'rinish uchun kamerani yaqinlashtirdim. Oddiy suvimizni ham olaman. Sababi ozgina suvga botiramiz va karnivenimizga tekkizib olamiz. Mana karnivin. Mana shunday qilib joylashtirib chiqamiz. Hozircha faqatgina joylashtirib chiqamiz. Tuproqni kamgina sovib oldim. Mana shu usulda karnivenga tekkizib joylashtirib olamiz. Ustidan yana tuproq qo'shamiz. Shuning uchun prosta qo'yib chiqyapman tuproqni ustiga. Qani solishtirib ko'raylikchi, qaysi biri effekti yaxshi bo'lar ekan. Agar endi baribir karnivin tezroq tomir chiqarishiga, kartoshka qilishiga yordam beradi, lekin qanchalik tez yordam beradi, shuni ko'rib chiqmoqchiman. Mana shu tariqa hammasini joylashtirib olaman. Barichalarimni joylashtirib oldim, endi esa navbat mana shunaqa shoxchalariga. Shunday qilib o'tirgizib olamiz. Bularni namlamasak ham o'zi yaxshi karnivenga joylashadi. Hammasini bitta idishga o'tirgizib olaman. Mana. Endi esa mana bunaqa katta-katta bariklardan 3ta barigini olib qoldim. Buni 2ga bo'lamiz barigni. Buni ham ko'paytirib ko'raylikchi, nima bo'lar ekan. Oldin ham bunaqa yo'llarni qilib ko'rsatganman. Bitta barikchadan bir nechta zamyakuks yo'llarini olish yo'llarini ko'rsatganman. Mana bu yog'idan burchak-burchak qilib teshikchalar qilib ekkanman va bitta barikda 3ta 4ta kartoshka chiqqan, ularni ham ko'paytirib olganman. Zamyakuks gullarimni shunday yo'l bilan ko'pgina pishna qilib o'stirib olganman. Mana. Demak, bularni ham karnivenga botiramiz. Bitta stakanchamizni shunaqa qilib ekib olamiz. Yaqin-yaqin joylashtiraveramiz, chunki zenzi zamyakuks gullari tor tuvakni xohlaydi. Esingizdan chiqarmang, katta tuvakda namligi tez oshib ketadi va tez gulingizda chirish boshlanadi. Shuning uchun iloji boricha tor tuvakka va uzunroq tuvakka ekishga harakat qiling. Mana. Bo'ldi, hammasini joylashtirib oldik. Endi tuproq quyib chiqamiz ustidan. Tuprog'imiz universal tuproq. Bu zapchastchalarimiz tik holatda turishi kerak. Mana shunaqa qilib tuprog'ini bosib-bosib qo'yamiz, havo kirib qolmasligi uchun. Mana bu bo'ldi. Endi qolganlariga tuproq quyib olamiz. Tuprog'im yumshoq universal tuproq. Ko'pchilik so'rashadi, qanaqa tuproqqa ekkan ma'qul deb, zenzi zamyakuks gullarini. Men har doim 50% ni torf qilaman. Qolgani perlit, vermikulit, drevesni ugl, ozgina qum, ozgina biogumus aralashtirib ekib olaveraman.
Mana shunaqa tuproqda zamyakul kus gullarim, zenze gullarim juda ham chiroyli bo'lib o'syapti. Juda chiroyli bo'lib o'syapti. Mana bunisini ham oralariga tuproq solib, mana shunday qilib joylashtiramiz. Hozir hammasini shunday qilib tuproq ko'mib chiqaman, tuproq bilan. Mana o'rtoqlar hammasini ekib oldim. Endi nima qilmoqchiman? Mana bu oddiy suv. Oddiy tindirilgan suvga men qolgan karnivenimizni aralashtirib boraman. Va gulimizga karnivenlik suv bermoqchiman. Kamdan suv berib chiqamiz. Tuprog'i nam holatda bo'lish kerak-da. O'shaning uchun aylantirib suv quyamiz. Suv quyganimizda tuprog'i bosiladi ancha. Har bittasiga namlik borishi uchun aylantirib qo'yaman. Mana shunday qilib sug'orib olaman. Sug'orib oldik. Endi gulimizni chekkaroqqa olib qo'yamiz-da, udobrenyalarim haqida gaplashamiz. Men har doim zamyakulkus gullarimga mana shu udobrenyadan berib kelyapman va effekti juda ham zo'r bo'lyapti. Ko'pchilik yozadi Telegram kanalimga mana shu udobrenyalarni topolmayapman deb. Xudo xohlasa sizlarga tez kunda buni manzilini topib kommentariyalarda yozib qoldiraman. Qarang, bu Biaguttin, bu esa Gummatkali. Ikkalasi bir-biriga bog'liq bo'lgan udobrenya. Bu udobrenya vazifasini bajaradi, bunisi esa kli vazifasini bajaradi desam ham bo'ladi, ya'ni gulga yopishib qoladi va gullarga yaxshi oziqa bo'ladi. Gummatkalini, Biaguttinni 10 litr suvga tayyorlab olaman. Bir oyda bir marta hamma gullarimga beraman. Hamma gullarga zo'r tushadi. Biaguttindan 10 gram solaman 10lik shpritsda. Gummatkalidan esa 20 gram solaman. 10 litr suvga tayyorlayman. Bunga 10 tomchi HP 101 aralashtirsangiz ham bo'ladi yoki bo'lmasam ozgina yantarni kislota aralashtirsangiz ham bo'ladi. Hech narsa aralashtirmasdan o'zini bersangiz ham yaxshi bo'ladi, lekin men har doim mana shu narsalarni aralashtiraman. Ozgina yantarni kislota aralashtirib, keyin gullarimga qo'yaman, yana ham effekti yaxshi bo'lish uchun. Buni bir oyda bir marta qo'llayman. Mana kalifosfat ikkinchisi, mana kalifosfatni haftada bir marta sprey qilaman. 1 litr suvga 2 gramdan oshiqroq, ba'zida 2 gramni o'zi 2 gram solib ishlataman. Mana bundan bilsangiz ham bo'ladi. Mana kalifosfatda sprey qilganman kecha, bugun esa o'sha oddiy suvda sprey qilaman va bariklarni artib olaman, yaxshi bo'lib yaltirab qoladi. Mana kalifosfat ham gullaringizni yam yashil bo'lib, chiroyli bo'lib o'sishiga yordam beradi. Faqat sprey qilaman, tomiriga ko'p qo'ymayman bundan. Keyingisi NPK 20-20-20, ya'ni azot, fosfor va kaliy. Bu esa gullaringizda xloroz kasalligi bo'lmasligini oldini oladi. Bundan ham bir oyda bir marta yoki bo'lmasa 2 oyda bir marta gullarimga berib turaman xloroz kasalligi boshlanmasligi uchun. Xloroz kasalligi qachonki mana gullaringizni barglari bunday yam yashil rangda emas, ochiq yashil rangga, ya'ni salatoviy rangga kirib qoladi. Ko'proq spatifilm gullarida ko'proq kuzatiladi. Gerang gullarida ham ko'p kuzatiladi. Endi boshqa gullarda ham kuzatiladi. Ko'proq xalqni ichida qaysi gullarda ko'p bo'lsa, kuzatilsa, o'shani uchun tushunarli bo'lish uchun aytib o'tayapman. Mana shundan bir oyda bir marta, 2 oyda bir marta berib tursangiz, bu ham 1 litrga 2 gram solib ishlatasiz. 2 gramni qanday qilib o'lchaymiz deydiganlar ham bo'ladi. Qoshiqni uchida, kichkina qoshiqchani uchida solsangiz yetarli. Kimdadir tarozi bo'lsa, oshxona tarozisi, kichkina tarozichalar bo'lar, o'shanga qarab o'lchasangiz ham bo'ladi yoki bo'lmasa 2 gramlik qoshiqchalar bo'ladi o'lchaydigan, o'shalarda o'lchasangiz ham bo'ladi. Bundan bir oyda bir marta, 2 oyda bir marta beraman gullarimga.
Undan keyingisi asmakot. Tuproqlarimda har doim asmakot aralashgan bo'ladi. Hozir ekib olgan tuproqlarimda ham asmakot bor edi. Balkim kimdir e'tibor bergandir, balkim bermagandir. Ba'zi joylarda ko'rinib qolgan. Kamgina asmakot ham aralashtirib qo'yaman tuprog'imga. Gullarimga ham tuvakni katta kichikligiga qarab asmakot aralashtirib qo'yaman. Masalan, mana shu kichkinagina tuvakchaga kichkina qoshiqni, yarim qoshiqni, yarmisini solganman. Ya'ni kichkina qoshiqni 4 ga bo'lib bir qismini solganman. Katta tuvaklar bo'ladigan bo'lsa, tuvakni kattaligiga qarab bir qoshiq yoki yarim qoshiq ishlatsangiz bo'ladi. Keyingisi aktara. Aktara mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Menga qulay bo'lish uchun shunaqa idishchalarda saqlayman. Bu hasharotlarga qarshi preparat hisoblanadi. Gullarimda faqat mana shu aktarani qo'llayman. Boshqa hamma hasharotga qarshi, shiraga qarshi preparatlardan voz kechganman, chunki ularni effekti menga aktarada ko'rsatgan effektdagiday effekt bermagan. Hidi o'tkir, atravleniya qilib qo'ygan yoki bo'lmasa gullarimni sarg'aytirib yuborgan. O'shaning uchun voz kechganman, faqat aktaradan foydalanaman. Chunki aktarani hidi ham yo'q, hech qanaqa zarari ham yo'q. Mana shuning uchun faqat aktara qo'llayman. Aktarani yana bitta tarafi yaxshi, ham bariklarga spray qilsangiz bo'ladi, ham tomiriga quysangiz bo'ladi. Tomiriga bir oyda bir marta quyasiz, suv berib bo'lganingizdan keyin orqasidan aktarani quysangiz bo'ladi. Bariklariga esa bir oyda 2 marta spray qilsangiz bo'ladi. Tomiriga quyganingizda aktarani ana shu suvdan, aktaralik suvdan guli suv ichadi va tanasida o'zida o'sha aktarani zaharli moddani saqlaydi. Va mana shu tanasiga hasharot kelib qo'nganda zaharlangan suvdan ichib o'ladi. Shunisi yaxshi. Shu tarafi menga yoqqanligi uchun gulni tanasiga ham, bargiga ham zarar bermasdan hasharotlarni o'ldirganligi uchun mana shu aktaradan foydalanaman. Aktarani eng qulay tarafi mana shu. Bo'ldi, mana shu narsalardan foydalanaman. Kemira Lux'dan foydalanaman qo'shimcha, hamma biladi. Agricola'dan foydalanaman. 20 kunda, 15 kunda bir marta udobrenyalar beraman. Faqat oldin gulimni tuprog'ini namlab olaman, ya'ni sug'orib olaman. Undan keyin orqasidan любой udobrenyani bersangiz bo'ladi. Udobrenya berganingizda har doim tuproq nam holatda bo'lishi kerak va esingizdan chiqarmang. 15 kun, 20 kun bo'lish kerak orasi. Yaqin qilib qo'ymasligingiz kerak orasini. Shunda gullaringiz chiroyli bo'lib o'saveradi. Mana o'rtoqlar, bugungi videoroligimizni va nihoyat yakunladik. Undan oldin esa bitta qiladigan ishimiz bor. Bu mana bu gullarimizga chisloni yozib qo'yish. Mana bu oldinroq ekib olganim 3 kun farq qiladi ikkalasi, lekin men ikkalasini solishtirib ko'rmoqchiman. 3 kun ko'p, nima deydi, uzoq vaqt emas, bir-biriga solishtirish uchun 3 kun hech qanaqa ahamiyatga ega emas deb o'ylayman. Bugun 2-may 05/24-yil. Ko'raylikchi, mana bu karnivenga botirib ekilgani, bunisi karnivensiz ekilgani. Bir oydan keyin ochib ko'ramiz, qaysida yaxshiroq effekt bo'lgan bo'lsa, keyingi safar faqat o'shandan qo'llanaman, qo'llayman. Hammasiga yozib chiqaman va sizlar bilan xayrlashaman, hurmatli kuzatuvchilar. Kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang, videolarimizga like bosing va keyingi videoroliklar orqali ko'rishguncha sog' omon bo'ling.